Alo? Alo, boss. Rezyumelar qo'limda. Universitetlarning eng zo'r talabalari. Kechga qolding. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Kariyer Edu Uz. Bu yangi platforma. Endi biznes egalari xodimni eski usulda emas, platforma orqali topadi. Vakant o'rinlariga xodim topish uchun universitetlarga borish shart emas. Sun'iy intellekt butun O'zbekiston bo'ylab eng yaxshi bitiruvchi talabalarni sizga o'zlari tavsiya qiladi. Demak, eski usul tugabdi-da. Albatta, albatta. Sen ham yuravergin. O'zlaringga buyursin. Karyer Edu Uz. Yangi xodimlarni to'g'ri joydan qidiring. Imronbek Hakimov. Xo'p, mutaxassisligi loyiha menejeri. Tajriba 2 yil. Oh. 400 ta nomzodni ichidan eng zo'rini topdim-a.